Assalomu alaykum, YouTube kuzatuvchilari. Biz sizlarga har xil xontaxtalarni tavsiya qilmoqchimiz. Do'konimizda har xil xontaxtalar bor. Birinchi manzilimizni aytib o'tamiz. Manzilimiz Marg'ilondan kelib Qumtepa bozoriga ketishda yo'lda joylashgan. Do'konimizda har xillari bor. 1.20 ga 2 metrligi 400 ming so'mdan yig'ma xontaxtalar bor. 1.30 ga 2 metrligi bor. 1.30 ga 2 metrligini narxi 420 ming so'm. 1.30 ga 2,5 metrligi bor. 550 ming. Bunaqangi kichkina xontaxtalar ham bor. 160 ming so'mdan, 70 ga 1.10, 90 ga 1.30 bor, 200 mingdan. 1.20 ga 1.60 bor, 320 mingdan. 1.10 ga 1.70 bor, 320 mingdan. 1.30 ga 2.30 bor. Har xil turdagi xontaxtalar bor. Shunaqa xontaxtalar kimga kerak bo'lsa, raqamlarimizni qoldiramiz. Telefon qilsalaring, hamma viloyatlarga доставка xizmati alohida pulli yetkazib beraveramiz. Mana yig'ma xontaxtalarni ham hamma razmerini bemalol chiroyli qilib yetkazib beramiz. Xontaxtalarni har xil razmeri bor.